Assalomu alaykum. Sizlar bilan men Bahodir. Aytishlaricha katta ehtimol bilan mast ichki ishlar xodimi mayor janoboliylar 80 yoshli otaxonni maska taqmagani uchun kuch ishlatib olib ketmoqchi bo'layotgani aytilmoqda. Videoni birgalikda tomosha qilamiz. Video haqida batafsil ma'lumot beriladi. Kanalimizga obuna bo'ling. Eng yangi videolar hali oldinda. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.